Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana bugungi modellarimiz. Ukamiz, qanaqa mebellaringiz bor sotuvda? Assalomu alaykum. Alaykum Mana assalom. ko'ringchi, 8 kishi, 10 kishi boradigan ishlarimiz bor, aka. Mana, xudo xohlasa, 2,5 ga 1,60 ga tushadi. To'rtta pufigi bor, aka. И ichlari ochiladi, aka. Mana ko'rsatib qo'ysangiz, mana ichlari ham laminat bo'ladi, aka. Aka, bu ichiga odam ko'taradimi? И aka, mana. Yana chiqishi, hatto mana brusiga ham javob beramiz, mana, aka. Mana. Holatlar, xudo xohlasa, ideal. Mo сиденья si ham 50 bo'ladi. 45, 43 emas. Parollar ham yaxshisidan bo'ladi. И мощный material. Yana bitta fason, mana har xil расцветка lari bor. Bu fasonni misol high-tech fason deb qo'yamiz. Bari bor. И mo мочалка lar ham yaxshisidan bo'ladi. To'rtta pufigi bo'ladi. И bu fason yoqmagan kimgadir barli yoqadi, kimgadir barsiz yoqadi-da. Oddiy скромный odamlik, majmiyani yoqtirmaydigan insonlarga pianino fasonimiz. Bu ham mana laminatli bo'ladi, pufigi to'rtta bo'ladi. И xona ham 1,60 ga 75 bo'ladi. Hop, buni ham ichi ochiladi albatta, mana. Ko'ringlar, mana obunachilarimiz. Yo'q, bunga mana bemalol, mana ichiga odam tushib, bemalol ko'taradi. Pufigi ham to'rtta. Pufi baquvvatmi, falon, piston deganing, mana men o'zim 85-90 kiloman, mana. Ishda mana bemalol yuraverasizlar. Ishlar behijolat. Xonga keladigan bo'lsa, xonam baquvvat. Bemalol xonam ko'taradi. Xonni xohlagan цвет da qilib beraveramiz. Ishni ham, boshqasini ham, mana behijolat, mana. Ishlar xotirjam. Endi narxiga keladigan bo'lsak, xudo xohlasa, Andijon shahri bo'ylab 2 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. Доставка si ichida. И qolgan viloyatlarga bo'lsa 1-200 ming so'm bir разница bo'lib qoladi. Kelishuv asosida qolgan Xudo xohlasa, viloyatlarga. muammo yo'q. Qarshi, Qoraqalpog'on, farqi yo'q. Любой ga jo'natamiz. Chiroyli qilib упаковка qilib jo'natib beramiz.